hamkasblar, hammadan salomsizlar. Bugun sizlar bilan ishlarini qolgan joyidan qo'ldan kelgancha ko'rsatib birgalikda qilamiz, davom etkizamiz. Xudo xolisi hozir mana bunaqangi balkon eshiklarga balkon eshiklari uchun maxsus dvernoy petlilar qo'yamiz. Bular o'sha odatdagidek petlilar qanday qo'yilsa shunday holatda qo'yiladi. Faqat buni qo'yishda ozgina sal e'tiborli bo'lish kerak. Sababi bunda shablondan oldingi mana petlardan foydalanib qo'ygan ma'qulroq. Shuning yordamida kerakli joylardan belgilab ishib, keyin bularni qo'yib o'rnata olamiz. Endi kimga qanaqa, men shunaqa usuldan foydalanib qo'yaman bu petlilarni. Hozir sizlar bilan mana shu balkon petlilarni birgalikda qo'yib ish jarayonini davom etkizamiz. Hozir birinchisini tushish holatini ko'rsatib qo'yib sizlar bilan birgalikda qo'yamiz. Keyin qolganlarini alohida vaqt sarflamasdan o'zim tezlashtirib qo'yib ketaman. Birinchi navbatda bu petlamiz chap tomon ochilish. Chap petlani tanlaymiz hamda balandlikni belgilab olishimiz kerak. Balandligini 13. Eshigimiz balandligi sal balandroq 15 deb belgilab olaman. 15. Past tomondan 55. Oynani tag qismidan qoladi. Buni belgilaganimizdan keyin uni petlarni ichki tomonini chizib belgilab olish kerak. Mana shu holatda qilib mana chizib olaman. Mana endi oldingi obichni petlarni orqa tomonini qilib chizsa bo'lardi. Bularda avalni siz aytgan razmerni bermasligi mumkin. Shu sababdan obichni petlardan foydalanib mana bittasini chiqarib olganman. Qo'yib chizib olamiz. Chiziq. Uchkamiz ham kraskani ustiga yozmayaptuncha. Chizib belgilab oldim. Shu joydan endi freza bilan chiziqni o'chirmasdan ichkari tomondan ochib olamiz. Buni keladigan qismi oddiy petlarnikiga qaraganda ancha qalinroq, shuni hisobiga bu joyda sal kattaroq ochishga to'g'ri keladi. Hozir ochdim, yana jichcha ochish kerak ekan. Anchadan beri bu petlardan qo'ymaganimga rashot. Mana birinchisi tayyor. Yopishini ham ko'rishingiz mumkin. Orqa tomoni plotni yopishyapti. Hozir sal yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qilaman.
Kanat tomonlari turuncha ko'rinishda qilib, har birini qo'yib qatirilaveradi. Buni bir tomoniga 3 ta qo'yilgan mana shu ko'rinishda mana oldin bunu qismini belgilab olamizda. Keyin teshish uchun uni obichni petlardan foydalanib oldi tomonini chizib belgilab olamiz. Mana mana shu ko'rinishda qo'yib chizsak biz teshadigan joy tayyor bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Petlarni belgilagandan keyin o'sha chizig'imizni o'chirmasdan freza bilan ochib oldim mana. Ochiqcha katta ham bo'lishi shart emas. Petlini tushdi hisob yetarli bo'ladi. Mana. Birinchisi tayyor bo'ldi. Qolganlari ham xuddi shu ko'rinishda. Qanot tomoniga qatirladiganlar har biri xuddi shu ko'rinishda qilib bir xilda qatiriladi. Hozir men qolganlarini ham ko'rsatib o'tirmayman. Bittasi ko'rsatildi, masalan, sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qolganlarni tayyorlab kosaga ilish jarayonlarida yana bir qator tushuntirishga harakat qilamiz. İkincisi hem tayyor oldu. Oxirgisi. Bunu 25 ga qo'yaman. Birinchi eshikni petlarini o'rnalarini chizib belgilab teshib ham oldik mana.
Burada şu kalıptı ama üçte yani petli çıkaralım diye. Buna bana oddiy petlar bilan farkını ko'rishlar. Qanchalik farq bor? Mana bu oddiy petli, mana bunisi dvernoy. Eshiklar uchun maxsus petli. Ko'proq balkon eshiklariga qo'yamiz bulardan. Endi ularni qatirib olamiz qanotga. Qatirish uchun ham yozib boruvchi samolyotlarda juda yaxshi sifatlisidan olish kerak. Sababi bu qalin, profil ham qalin, petli ham qalin. Shuning hisobiga necha sal qiyinchilik tug'ilishi mumkin. Hozir tortib kelish kerak bo'ladi. Oxirgi samolyotimiz o'ta yaxshi topmadi. Birinchi petlisini qo'ydik. Qalinligini ham ko'rishlaringiz mumkin, juda qalin. Abishni petlardan qaraganda anchagina farqi bor buni mana. Bu abishnisi ko'pchilik eshiklarga foydalanadi bundan. Mana bu haqiqiy dvernoy petli hisoblanadi bu. Ko'proq buni balkon eshiklari uchun qo'yamiz. Mana farq. Qalinliklari. Mana buni qalinligi. Xuddi shu holatda qilib barcha petlarni qatirib tayyorlab olaman. Shundan keyin bularni kosaga qatirish jarayoni kelganda yana sizlar bilan efirga chiqamiz. Xudo xolasa kosaga bularni qanaqa qilib qatiriladi, shular haqida qo'ldan kelgancha video qilamiz. Hozir ortiqcha vaqt ketmasin. Har birlarini men teshib tayyorlab olganman. Bularni hammasini qatirib, keyin yana ishda davom etkazamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.